Vau, san zo'r narsalar oldingmi, Senur? Voy, voy, dahshat ekan a. Botirni qara. Туфта narsalar yo'q hammasi. Bitta eshit, Туфта narsalar yo'q, Senur. Eshit oldim. Ha, одеколон bu, Senur. Туфта вообще. Прикол. Bo'pti, nima anaqa строительный narsalar olding, aytchi qani. Senur yaqinda yana qurilish boshlayapti, o'shanga bir dunyo yana стройматериал to'kibdi. Туфта narsalarda. Qara, bu lagomdan такой комплект bu. Lagom, aha, lag'mondek ko'ringan. Такой anaqa дорожный deyiladi. Mana bu Sadoqat rosa maqtagandik. Esingdami? Nima bu, Такой kapuchinomi? Yaltiradi. Да, ichasan? Magic bu ovqat. Qimirlatmay tur, ko'rmayapman. Qimirlatsin. Бумочка bering. Nima qilaman men buni? Vannaga tashlab vanna qilasan. Biza kambag'almiz, Senur bilan vannamiz yo'q uyda. Ha, душ кабинка miz bizda. Vitamin C bu. Mana bunaqa кисточка lar chiqqan, hozir ko'rasan. Bitta olib olasan. Bor. Qosh bo'yashga ham, тень qilishga ham, pudraga ham hammasi bor. Xullas, bu har doim Ferrom kosmetikka borganda mana shunaqa ashqal dashqal olib keladi, yangi стройматериал lar. Endi men ja yaxshi tushunmayman, sizlar tushunsanglar, xullas mana shunaqa narsalar kerak bo'lsa sizlarga ham Ferrom kosmetikka murojaat qilinglar. Emas bu. Ay, aytgancha men buni ham ishlatib ko'rishdim. Men bir marta ishlatib ko'rgan, результат i bittada seziladi. Faqat haftada ikki marta ishlatinglar, ko'p ishlatinglar. Mana bu lekin oxirgisini oldim, sizlarga qolmagan точно. Bo'pti.